Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bir ikki dona показать etilgan крашеный eshiklarimiz tayyor bo'ldi. Bu eshigimizni oynali uslubda bo'ldi. Oynasini hali endi germetikka bosamiz. 8lik teshlandi. 3 dan qullob, sukma rezinka. Коробка lari ham 10 5lik qalin. Показать etildi bu eshiklarimiz. Birisi o'ng'a, birisi chapga. Bu o'ng ochiladi. Краска lari ham турецкий краска, Gench firmadan. Bu eshigimizni 2 700 000 so'mga qo'yib berdik. Обычный наушники замок i bilan, замок ham bor. Размер i 2 10 1 10. Kim shu размер to'g'ri kelsa, 2 700 000 so'm. Обычный наушники bilan, замок i bilan. Xohlasangiz oynali esa degan ya'ni колонный bo'lsa, простой обычный bo'lsa, ichida bo'ladi. Pastda nomerlarni qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar. Размер i 2 10 1 10. Birisi chapda, birisi o'ngda. Обычный наушник da. 2 700 000 so'm zo'r baho. 3 million sotilib turgan eshiklarimiz чёткий bahoda 2 700 000 so'm. Kanalimizga yangi tozsa, layk bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sog' salomat bo'ling.